Zargarlik san'atining haqiqiy shedevri. Sizning e'tiboringizga qirolicha singari qadrli to'plam taqdim etamiz. Braslet, uzuk, ziraklar va kulon 750 probali nafis tillodan yasalgan. Uning og'irligi 43 gramm. Markazida to'rtburchak shaklidagi katta sapfir toshlari chuqur ko'k rangda. Umumiy og'irligi 5,5 karat. Har bir tosh atrofida yuzlab yorug'lik sochuvchi sapfirning ajoyib rangini yanada chuqurroq namoyon etadi. Mukammal muvozanat va nozik dizayn bu to'plamni shunchaki zeb-ziynat emas, balki san'at asariga aylantiradi. U o'z sohibasining maqomi, didi va yuksak uslubini ifoda etadi. O'zingizga meros bo'lib qoladigan hashamatni baxshida eting. Bu abadiy go'zallik va ayollik qudratiga investitsiya. O'zingizni yorug'likda namoyon etishga ruxsat bering. Siz bunga munosibsiz. Hoziroq yozing va bu shedevr sizniki bo'lsin.